Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ustalik qilib odamlarning hojatini chiqargan va ko'rganlarini bizga yozib yuborgan yigitning mulohazalarini yoritishga qaror qildik. Bundan 3-4 yil oldin 1-2 ham qishlog'im bilan qo'shni davlatga ishlash uchun bordim. Har joyni qilma orzu, har joyda bor tosh u tarozu deb bekorga aytishmagan ekan. U yoqda hech omadim yurishmadi. Topgan pulim ijara haqqi-yu o'zimning yeyish ichishimdan ortmasdi. Ishlagan mehnat haqqimizni ololmagan paytlarimiz ham ko'p bo'lgan. Bu yoqda esa ayolim bilan 2 farzandim mendan har kuni umidvor bo'lib pul kutishardi. 1 yil davomida ishlab, zo'rg'a o'zimdan orttirib, uydagilarga ozgina pul jo'natdim. Akalarim qaytishimni tinmay so'rayverishganidan keyin amallab yo'l kiraga pul jamg'ardim-da uyga qaytdim. U yoqda ko'p qiynalganim uchunmi, o'zimizning ob-havo ham, odamlarimiz ham bari bir boshqacha mehribonligiga amin bo'ldim. Oldin bilinmagan ekan. Musofirchilikning azoblarini tortganimdan keyin bunday narsalarga e'tibor beradigan bo'libman. Sal vaqt o'tib, o'zimga kelgach, akam chaqirdi. Yonimda yurib, menga yordamlashganingda ham o'sha yoqda topganingdan ko'proq pul toparding. Ustachilik qo'lingdan keladi. Ota kasbimiz, bekor yurmasdan kelib shu yerda ish boshla. Juda ko'p buyurtma tushyapti. Ko'pini qaytaryapman. Agar sen ishlayman desang, o'sha buyurtmalarni senga beraman. Lekin ishni chala-chulpa emas, chin dildan qilishing kerak. Yasagan narsalaring sifatsiz chiqsa, qaytib buyurtma berishmaydi. Akam yog'ochdan eshik romlar yasaydi. Ish sifatli bo'lgani uchun ham juda mijozi ko'p. Men ham har kuni kelib qarashadigan bo'ldim. Oldin otam ustalik qilganlarida biz farzandlarini yoniga chaqirib yordam berishimizni talab qilardi. O'shanda ancha narsalarni ko'rib, o'rganganim yodimga tushib, ishga kirishib ketdim. Yarim yil ichida qo'lim kelishib qoldi. Eshik rom yasashda yangicha usullardan foydalanishayotgan ekan. Akam o'sha narsalarni ham o'rgatdi. Menga ham buyurtmalar tusha boshladi. Ishim ancha yurishib, topish tutishimga ham baraka kirib qoldi. Keyingi oyda Qozog'istonga ishlashga ketyapmiz. Zo'r ish bor ekan. Bormoqchi bo'lsang, tayyorgarligingni ko'r, dedi oldin birga ishlagan og'aynim kelib. Men ikkilanib qoldim. Bu yerda ishim yomon emas, lekin birdan ko'proq pul ishlab kelardim-da. Hech qayerga bormaysan, dedi akam qat'iy. Qo'ling endi o'ng bo'ldi. Senga ishona boshlagan mijozlaringni yo'qotmoqchimisan? Yig'ishtir chetga chiqishni. Agar juda borging kelayotgan bo'lsa, ana Toshkentga borib ishla. U yerda ishlayotgan tanishlarim bor. Ish ko'payib ketsa sizni chaqiramiz deyishgandi. O'rnimga sen borib ishlaysan. Akam aytganini qilib, shahardan ish gaplashib berdi. Mana 2-3 yildirki qishloqda ish kamaygan paytlari Toshkentga kelib ustachilik qilaman. Katta shaharda har xil odam bor. Birovlar arzimagan ishingiz uchun ham yaxshigina haq to'lab minnatdor bo'lsa, kimdir sizdan tekin foydalanishni ko'zlaydi. Yaxshigina chuv tushirib ketadiganlar ham topiladi. Qancha-qancha odamlarning xonadonida ishladim. Ba'zi oilalarga havas qilsam, ba'zilaridan nafratlanardim. Bir gal ham shunday bo'ldi. Odatdagidek bir xonadondan ish chiqdi. Bashang kiyingan uy egasi bizga qilinishi kerak bo'lgan ishlarni ko'rsatdi. Ko'nglimdagidek qilib bersalaring, haqlaringni shunga yarasha beraman, dedi. Muomala sovuqligiga ko'nglimiz chopmasa-da ishsiz qolmaylik deb rozi bo'ldik. Hamma yumushlarni tugatib, haqqimizni olish uchun uni kuta boshladik. Ishni tugatgan bo'lsalaring ketaveringlar. Men darvozani qulflashim kerak, dedi bir yigit kelib. Aka qachon keladi? Bizga pul berish kerak, dedim hayron bo'lib unga. Xo'jayin bir soat oldin uchib ketdi chet elga. Nima, pullaringizni bermaganmi? Dedi hayron bo'lib yigit. Yo'q, ish tugaganda beraman degandi. Bir surishtiring-chi, kimgadir tashlab ketgandir pulimizni. Yigitdan hech bir naf chiqmadi. Shuncha ishlab u yerdan bir tiyin ham ola olmadik. Xudoga soldik deb chiqib ketdik. Kayfiyatimiz tushib, katta yo'lga chiqib bir mashinaga qo'l ko'targandik, yonimizda to'xtadi. Haydovchi gapga chechan ekan, darhol bizdan hol ahvol so'ray boshladi. Unga bor gapni aytib berdik. U birdan xafa bo'lmanglar. 5 yil deganda bugun o'g'illi bo'ldim. Qancha gap so'zlarni ko'tarishimga to'g'ri keldi bu vaqt ichida. Farzandli bo'lsam, ihson qilaman deb niyat qilgandim. Shu pul sizlarga nasib qilgan ekan. Musofir ekansizlar, mana olinglar, dedi haydovchi va pul uzatdi.
sheriklarimni o'ylab uzatilgan pulni oldim. Rahmat aka, farzandingizning umri uzun bo'lsin. Rohatini ko'ring. Hammamiz bu qo'li ochiq odamdan minnatdor bo'lib, unga chin dildan rahmat aytdik. Bir necha marta ishlagan joyimizga borib, haligi insonni qidirdim, lekin topa olmadim. Uydagilar ham tayinli bir gap aytishmasdi. Bir gal sheriklarim bilan yana o'sha boyvachchaning mahallasiga yo'limiz tushdi. Kirib undan pulimizni so'ramoqchi bo'ldik. Tanish xonadon oldidagi gavjum odamlarni ko'rib, sababini so'rasak, uy egasining 7 yoshli o'g'li vafot etganini aytishdi. Alloh rahmat qilsin deb yuzimizga fotiha tortdik hammamiz. Dunyoning ishlari shunaqa ekan deb ko'nglimdan o'tkazdim. Bizga nisbatan insofsizlik qilgan bo'lsa ham, boyvachchaga o'sha paytda juda achindim. Aziz farzandidan ayrilish naqadar og'ir. Lekin bu odamning ko'zi ochilarmikin? Kim bilsin, u bizga o'xshagan ko'p insonlarning dilini og'ritgandir balki. Yana kim biladi? Bu voqeadan keyin bir keksa chol kampirning uyini ta'mirlab berdik. Bizga juda yaxshi muomala qilishdi. Ketayotganimizda bergan pulining yarmini cholga qaytardim. Ancha yoshga kirgan ekansiz, bizni duo qiling otaxon dedim. Ikki qariya juda xursand bo'lib uzoq duo qilishdi. O'zimiz ham ko'nglimiz yorishib chiqib ketdik. Bir gal shaharda avtobusda 7-8 yoshlardagi bolakayni chiptachi do'q bilan so'roqqa tuta boshladi. Nega puling bo'lmasa chiqding avtobusga? Pulim o'rtog'imnikida qolib ketibdi, dedi bolakay javdirab. Har doim senlarning puling qolib ketadi. Men plan topshirishim kerak. Keyingi bekatda tushib qolasan, dedi chiptachi yana bir nimalarni javrab. Bekatda to'xtaganimizda esa chiptachi avtobusdagilarning hay-haylashiga qaramasdan bolakayni qo'lidan tortib avtobusdan tushirib qo'ydi-da, haydang deya haydovchini ham tezladi. Avtobus birdan yurib ketdi. Yaxshi ish qilmadingiz uka, yosh bola bir o'zi ekan, adashib qolsa biror yomonning qo'liga tushsa nima bo'ladi? Aytganingizda uning uchun ham to'lardim, e'tiroz bildirdi yosh kattaroq ayol. Ey opa, men bu bolani har kuni ko'raman, juda yaxshi taniyman, hech ham adashmaydi. Har doim proyeznoyda yurardi. Hozir ta'til payti, proyeznoy olmagani aniq. Pul to'lashni ham xohlamaydi. Keyingi gal pul bilan chiqishni o'rganadi avtobusga, dedi asabiy chiptachi. Avtobusdagilarning ko'ngli xira bo'ldi. To'xtang, iltimos, tushib qolaman, dedim haydovchiga va tushib qoldim. Borsam bolakay bekatda yig'lab o'tiribdi. Uying qayerda, birga boramiz, dedim unga. U menga xavotirlanib qarab indamadi. Qaysi avtobus boradi uyinga? Qo'rqma, o'zim seni olib borib qo'yaman, dedim bolani ishontirish uchun. Shu avtobus boradi. Faqat yana bitta bekatdan keyin tushishim kerak edi. Yayov ketsam adashib qolaman. Katta ko'chadan o'tish kerak. Shu payt u ko'zlari chaqnab, "Dadam!" deb yugurib ketdi. Men ham ortidan ergashdim. "Nega bir bekat oldin tushib qolding? Seni yarim soatdan beri o'zimizning bekatda kutib o'tiribman. O'rtog'ingni uyga telefon qilsam, avtobusga mindirdik. Hozir borib qoladi," deyishdi. Bolakay bo'lgan voqeani otasiga gapirib bera boshladi. Pulim jasurlarnikida qolib ketibdi. Gapimga chiptachi ishonmadi. Keyin tushirib yubordi. Rosa qo'rqdim. Poytaxtga kelib ishlashimdan asosiy maqsadimiz pul topish bo'lsa-da, ana shunday voqealardan keyin hamma narsa pul bilan o'lchanmasligiga ko'p marta amin bo'ldim. Ba'zida arzimagan pul ustida tortishishimiz behuda ekanligini angladim. Kimgadir, ayniqsa muhtojlarga chin dildan xolis yaxshilik qilsak, boshqa tomondan omad bizga kulib boqishiga ishondim.